Assalomu alaykum. Mana yili 2013 yil ishlab chiqarilgan Spark sotiladi. Rangi oq. Mana Malibu 2 pulti ham qo'yilgan ekan. Xo'p, birinchi pozitsiya kriloda petnosi bor. Ichiga o'tmagan, ya'ni suyagi butun mashinani. Hoz aylanib ko'raveramiz bu yog'ini. Balonlar holati yaxshi holatda turibdi. Deyarli yangi. Birinchi pozitsiya Spark, rangi oq. Narxini 58 million aytilyapti. Yili 2013 yil ishlab chiqarilgan. Buni faqat naqd sotiladi. Agar shu 20 kun, 1 oygacha kutish mumkin. Tek boshqa variant yo'q ekan. O endi bir içini ko'ramiz, keyin kapotlari bilan poni ko'rsataman sizlarga. Salonni prostoy bo'ladi, birinchi pozitsiyani. Mana. Chiqol. Chiqol taqilgani, taqilmagan ekan. Mexanika korobka salonda. Orqadan ko'rsataman, poni radnoy turibdi salon. Prapmi, metani? Nechtalik? 65 talik metani bor. Saloni. Probegi nechchi? 150 ming, 1.5 kurib yurgan. O'zinikimi yo'q, qaytarilgan bo'lishi mumkin. O'zinikimi. 150 ming kilometr probeg. Halol probeg ekan. Mana temir metan qo'yilgan 65 talik. Endi old kapotni ko'raylik. Dokumentlariga problema bo'lmaydi. Xohlasangiz avtomobilni qolasiz, xohlasangiz generalni davrini ham beriladi. Xo'p, motor. Yangi motor ekan bunda. Mana shuni ko'rinishda. Suyagi butun mashina bemalol kelib. O'zi tushunadiganlar tushunadi nima zararni ko'rgandan keyin. Bemalol ustani olib kelib ham tekshirtirib olishingiz mumkin. Hech qanaqa bir jiddiy muammosi yo'q, suyagi butun. Endi petnosi bor. Qayer-qayerga edi? Bitta kapot, bitta kirilosiga yashart emas. 58 million aytilishi naqdga kelishtirib beriladi. Agar 1 oy 2 oy kutsa bo'lar ekan. Boshqa variant yo'q. Denovda turibdi bu mashina, Surxondaryo viloyati Denov tumanida, shaharda. Telefon raqamini ekranlarga yozib qo'yaman. Bemalol o'sha raqamga telefon qilib gaplashaverasizlar. Oq Spark.